Chet elda yashash, Amerika kitobning ommaviy axborot vositalariga bag'ishlangan qismini o'qishni davom ettiraman. Prezidentning o'zi ham, matbuot kotibi ham deyarli har kuni jurnalistlarning savollariga javob berib turishadi. Chunki hukumat o'z faoliyatini asosan ommaviy axborot vositalari orqali xalqqa yetkazish mumkinligini, jurnalistlar ular qilayotgan ishlarni qay tarzda yoritishi saylov paytida katta ahamiyatga ega bo'lishini juda yaxshi anglaydi. 2018 yil noyabr oyi boshlarida Tramp Oq uyda matbuot yig'ilishi o'tkazganida CNN jurnalisti Jim Acosta bilan tortishib qoldi. Matbuot xizmat xodimi jurnalist qo'lidan mikrofonni tortib olishga urindi, lekin Acosta bo'sh kelmadi. Mojarodan keyin Oq uy CNN jurnalisti akkreditatsiyasini bekor qildi. Ish sudga oshirilib, sudya prezident matbuot xizmati Acosta'nın akkreditasyasının tiklaşı zarurligi haqida karar kabul qildi. Oq uy sud kararını tortishmasdan jurnalistga yana matbuot yig'ishlariga kirish huquqini qaytarib berdi. Milliy telekanallardan birining shanba kechalari efirga jonli uzatiladigan ko'rsatuvida mashhur Hollywood yulduzi Alec Baldwin prezidentni parodiya qiladi. Shouda prezidentning harakat va so'zlari satira yo'li bilan qattiq tanqid qilinadi. Parodiya qilingan prezidentning o'zi aktyor meni o'xshata olmayapti deyish bilan cheklangan xolos. Donald Trumpning o'zi ham bir paytlar mashhur teleshoular orqali tanilgan. Hatto Uyda yolg'iz nomli ommabop badiiy filmda qisqa rol ijro etgan. Mazkur epizod Chicago'da milliarderga tegishli Trump Tower, Trump minorasida suratga olingan. Ko'rsatuvlari ochiq efir orqali namoyish qilinadigan milliy telekanallar har qanday voqea yuzasidan davlat amaldorlari, kongressmenlar, senatorlar bilan jonli bog'lanib, ularning fikrini o'rganishadi. O'rganibgina qolmay, ularning faoliyatiga doim tanqidiy yondashishadi. O'zingizni ommaviy axborot vositalarida maddohlik va yaraqalikni umuman ko'rmaslikka tayyorlang. Endi latifaga o'tamiz. Sobiq sho'rolar ittifoqida keng tarqalgan latifa. Amerika prezidenti Ronald Reagan bilan Sovet Ittifoqi Kommunistik partiyasi bosh kotibi Leonid Brejnev uchrashganida Reagan maqtanibdi. Bizda so'z erkinligi xalqning asosiy huquqlaridandir. Xohlagan odam chiqib meni tanqid qilishi mumkin. Buni eshitib Brejnev shunday javob berdi. Bizda ham so'z erkinligi bor. Masalan, istagan odam chiqib Amerika prezidentini tanqid qila oladi. Endi qisqacha Amerika tarixi haqidagi bo'limga o'tamiz. Boshqa davlatga kelganda ana shu mamlakat tarixi, jo'grafiyasi va tili haqida ozgina ma'lumotga ega bo'lsangiz, yangi sharoitga ko'nishingiz qulaylashadi. Xo'sh, Amerika Birlashgan Davlatlari o'zi qanday mamlakat? ABD hozirgi paytda 50 ta shtat, ya'ni davlatlar birlashuvidan tashkil topgan. 1788 yili tasdiqlangan konstitutsiyaga ko'ra ushbu davlatlar birligiga qonuniy asos solingan. 1776 yildan beri har yili 4-iyulda mustaqillik bayrami kutlanadi. Shu kuni Amerikaning Buyuk Britaniyadan erkinligi e'lon qilingan. O'rta asrlarda Avrupa davlatlari boylik va oltin topish ilinjida dunyoni kashf etish va yangi tuproqlar qozonishga katta mablag' sarflashgan. Ayniqsa bu borada behisob boyliklarga ega deb tushunilgan Hindistonga dengiz orqali yo'l topib, mustamlakaga aylantirish rejasi ayrim davlatlarning fikru xayolini o'ziga rom qilib olgan. Hindistonga eng yaqin yo'lni topish harakatida bo'lgan portugaliyaliklar Amerikani ilk bor Kristofor Kolumb ekspeditsiyasi sharofati bilan 1492 yili kashf etishgan. Hindistonni kashf qildim deb o'ylagan Kolumb mahalliy aholini hindular deb atagan. Shu tariqa Avropaliklardan ancha oldin Shimoliy Amerika qit'asiga joyi yerlashib, yashab kelgan mahalliy aholi Indian, hindu deb atala boshlagan. Keyinchalik yangi kashf etilgan qit'a Hindiston emasligi ma'lum bo'lgach, ularni Redskins, qizil terililar deb ham atay boshlaganlar. Bu ibora o'zbek adabiy tilida qizil tanlilar deb qabul qilingan. Shuni ta'kidlash kerakki, hozir red skin deyish haqorat olarak qabul qilinadi. Shuningdek, qora tanlilarni neger deyish ham kamsitish anglamiga ega bo'lib, ularni afro-americans,
Kelib chiqishi afrikalik bo'lgan amerikaliklar deyish odat tusini olgan. Anglami o'zgargan neger so'zi o'zbekchaga qora deb o'giriladi. Qora tanlilarning oldida neger so'zini ishlatmang. Aks holda baloga qolasiz. Amerikani Hindiston bilan almashtirib qo'yish qalumga qimmatga tushgan. Odatda yangi kashf etilgan yerlarni nomlash huquqi kashshoflarning o'ziga beriladi. Qit'a o'z nomini Kalumdan 10 yil keyin kelib, 1502-yilda Amerika Avrupa uchun Hindiston emas, balki yangi qit'aligini aytgan Amerigo Vespucci'dan olgan. Lekin Kalum va Vespucci'dan 500 yil oldin yashab o'tgan buyuk bobokalonimiz Abu Rayhon Beruniy ilk bor globusni yaratgan va dunyoning narigi tomonida ham yer borligini hisoblab chiqqandi. Taniqli o'zbek shoiri yozganidek, Kalumda bor alamim manim, O'zbekiston vatanim manim. Shimoliy Amerika asosan ingliz, ispan va fransuzlar tomonidan bo'lishib olingan. Aksariyat tuproqlar Buyuk Britaniya qirolligiga qaragan. Ispanlar Markaziy Amerikani to'liq bosib olib, Janubiy Amerikaning katta qismiga egalik qilishgan. Umuman olganda, konkistador deb atalgan ispan istilochilariga yovuzlikda na ingliz, na da fransuzlar bas kelisha olgan. O'sha paytlar Ispaniya va Meksikaga qarashli janubiy kunbotardagi tuproqlarda azaldan yashab kelgan mahalliy aholining katta qismi konkistadorlar tomonidan qirib tashlangan. Ular tirik qolgan barchani nasroniy dinini qabul qilish va ispan tilini o'rganishga majbur qilishgan. Shu tariqa ispanlarga qarashli tuproqlarda yashagan qizil tanlilar assimilyatsiyaga uchrab, juda ko'pchiligi o'z ona tillarini yo'qotishgan. E'tibor bergan bo'lsangiz, Lotin Amerikasi ko'pchilik aholisining yuz tuzilishi osiyoliklarga o'xshaydi. Janubiy Amerikadagi eng yirik davlat hisoblangan Braziliyaning davlat tili esa portugalchadir. Fransuzlar asosan hozirgi paytda Kanadaga tegishli Quebec provinsiyasi, Amerika Birlashgan Davlatlarining shimoliy kunchiqarida hamda janubida joylashgan bir qancha yerlarni boshqarishgan. Endi tarixga qaytsak, Amerika davlat mustaqilligini e'lon qilgandan keyin uzoq yillar mobaynida shimoldagi qo'shnisi Buyuk Britaniyaga tegishli bo'lgan Kanada bilan bot urush olib borgan. 1812-yildan 1815-yillargacha davom etgan urushdan keyin ikki davlat o'rtasida tinchlik shartnomasi tuzilgan. Hozirgi kunda ABDning janubi kunbotaridagi Kaliforniya, Arizona, Texas kabi shtatlari ispan Meksikasiga tegishli bo'lgan. Masalan, 1821-yili Ispaniyadan mustaqilligini e'lon qilgan Meksikaga qarashli Texasga ko'plab inglizlar ko'chib kelishi oqibatida ikki xalq o'rtasida kelishmovchilik vujudga keladi. Bu esa Amerika va Meksika orasida urush boshlanishiga sabab bo'lgan. Amerikaning qo'li baland kelgach, Texas mustaqilligini e'lon qilib, 1845-yili Amerikaga Slave State, qul davlat olarak qo'shilgan. Meksika Amerika urushi tugagach, hozirgi paytda o'lkaning meva va sabzavot ombori hisoblanadigan Kaliforniya 1850-yili ABDning 31 shtati deb e'lon qilingan. 1861-65-yillarda Amerikaning sanoati rivojlangan shimoliy hamda qishloq xo'jaligi va qulchilikka asoslangan janubiy shtatlari o'rtasida ichki urush Civil War yuzaga kelgan. Mamlakat ichkarisida bo'lgan oxirgi urush natijasida qulchilik bekor qilingan. Albatta, mahalliy aholi bilan yangi ko'chib kelganlar orasida yer uchun qaqshatqich janglar olib borilgan. Istilochi davlatlar, keyinchalik esa yangi tashkil topgan ABD va Kanada hukumatlari qizil tanlilarning tuproqlarini asosan ozak so'z berish va aldash yo'li bilan olib qo'yishib, ularni boshqa unumsiz yerlarga ko'chishga majbur qilishgan. 1970-yillarda yaratilgan qizil tanlilar haqidagi ko'plab filmlarda ayanchli tarix yaxshi aks ettirilgan. Tuzilgan yozma kelishuvlar ham istilochilar foydasini ko'zlab ingliz tilida yozilgan. Hozirgi paytda qizil tanlilar yashaydigan hududlar reservation,
rezervatsiya deb ataladi va qizil tanli bo'lmaganlar u yerlarga ruxsat olmasdan kira olmaydilar. Ayrim hududlarga kiraverishda ruxsatsiz kirsang otib tashlanasan degan ogohlantirish ham osib qo'yishar ekan. Hindularga shuningdek davlat qonunlari ham tatbiq qilinmaydi. Ular o'z tuproqlari ichida o'zlarini o'zlari boshqarishadi. Amerika shtatlarining juda oz qismigina Avropa tillaridagi so'zlar bilan ataladi. Asosiy otlar qizil tanlilar tilidagi so'zlardan olingan yoki qabila otini bildiradi. Masalan, Michigan katta suv, katta ko'l. Ohio Ohio emas, Ohio katta daryo, keng soy, yaxshi soy. Texas o'rtoqlar, ya'ni Texas o'rtoqlar. Nebraska yaslanib oquvchi daryo. Minnesota ko'k yuzini aks ettirgan suv, bulutli suv anglamiga keladi. Bundan tashqari Illinois, Dakota, Mass, Con ham mahalliy aholi tillaridan olingan. Shunga qaramay, Amerikada qizil tanlilarning ko'pgina tillarda gaplashuvchilar qolmayapti. Qolganlari assimilyatsiyaga uchrab, sekin-asta yo'qolib bormoqda. Aholisining ko'pchiligi Kanada preriyalarida yashagan Athabasca qabilasining oti u yer bu yerdagi o't va qamish degan anglamga ega emish. Bir qarashda yo'q, qabila nomida turkiy uluslarga xos ot va boshqa degan so'zlar borligini ko'rsa bo'ladi. Ma'lumki, otlar o'tlab bir yerdan ikkinchi yerga o'tib yuradi. U yer bu yer esa boshqa degan so'zga yaqin ma'no beradi. Xullas, mahalliy Amerika aholisi tili va madaniyatini tadqiq qilish turkiy tillar va ingliz tilini hamda tarixni yaxshi biladigan o'zbek tili bilimchilari uchun ochilmagan qo'riqdir. Eski paytlarda Amerikaga ko'chib kelganlar shahar va aholi punktlarini dengiz va ko'llardagi bandargohlar yonida yoki daryolar quyilar degan yerlarda qurishgan. Chunki yo'lchi va yuk qatnovi asosan kemalarda amalga oshirilgan. Avropada shahar markazini City Center, shahar markazi deb atashadi. Lekin Amerikadagi shahar markazlari shaharning boshqa tumanlariga nisbatan quyida joylashgani, hukumat uylari, banklar va boshqa muassasalar shu yerda ekanligi sababli ularni downtown, ya'ni quyi shahar deb atashgan. Shuning uchun siz ham shahar markazini downtown deng. Washingtonga borsangiz, Kapitoliy yaqinlaridagi muzeylarga albatta kiring. Bolalaringizni ham olib boring. Kirish bepul. Muzeylardan biri qizil tanlilar tarixiga bag'ishlangan bo'lib, Amerika tarixini yanada chuqurroq anglashga yordam beradi. NASA, National Aeronautics and Space Administration, Milliy aeronavtika va kosmos ma'muriyati muzeyiga kirib o'tishga ham befarq bo'lmang. Keyingi qism qizil tanlilar qayerdan kelishgan deb ataladi. Keyingi safar ko'rishguncha salomat bo'ling. Kanalimga obuna bo'lishni ham unutmang.